بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, Allah subhanahu wa ta'ala'dan medet sıra biz Kur'an manalarını o'rganishda davom etamiz. Biz o'tgan majlislarimizda surati G'ofirdan bir qancha oyatlarda manolarini o'rgangan edik. Ushbu surada eng katta ya'ni e'tiborga loyiq deymizmi, bu Alloh subhanahu va taolo bizga katta ibrat qilgan bir hikoya bor. Ya'ni Fir'avn oilasidagi bir iymonini yashirib yurgan mo'min kishi. Bu kishini siyratida, bu kishini o'sha Alloh subhanahu va taolo u kishini Fir'avnga qilgan da'vatlari va Musa alayhisalomni yordam berganliklari, qanchalik Alloh uchun turib berganliklarida da'vatchi uchun juda katta bir ibratlar bor mana shu narsada. Inshaalloh vaqtimiz qolsa agar shu Fir'avn oilasidagi mu'min kishini ishlaridan ba'zi bir foydalarni inshaalloh alohida aytib o'tamiz. Xo'p, bu surani o'zi nomi ham G'ofir surasi, ya'ni ba'zi ulamolar buni mu'min surasi deb ham aytganlar. Mu'min surasi deyilganligi aynan shu mu'min kishini nomiga deb aytilgan. Bu kishi Musa alayhisalomni himoya qilib, ya'ni qavmi o'ldiramiz deb maslahat qilgan paytida u kishi aytdilarki, sizlar Robbim Alloh deganligi uchun bir odamni o'ldirasizlarmi? Sizlarga bu ochiq oydin hujjatlar bilan kelgan bo'lsa deb bir qancha ularga bir tushuntirishlar olib bordi. O'shalardan suhbat o'sha kishi haqida davom etadi. Alloh taolo aytadiki, va ya qavmi mali ad'ukum ila najati va tad'unani ila nar. Ey qavmim, menga nima bo'ldi degani, mali degani bu o'zbek uslubida bir ajablanish va inkor ma'nosida. Bu nima degan gap bu? Qanaqa gapki bu? Men sizlarni najotga chaqirsam, u sizlar meni do'zaxga chaqirsalaring. Bu adolatga to'g'ri keladimi bu? Bu qanaqa gap? Men sizlarni najotga chaqiraman. Ya'ni najotga chaqirish deganda o'zi jannatga chaqiraman demasdan, bu yerda ta'bir najotga chaqiraman deyapti. Ya'ni najot topish jannatdan ko'ra umumiyroq, ya'ni bu dunyo ham Alloh alam buni ichiga kiradi. Chunki agar shariatga ergashsa, payg'ambarga ergashsa, u odam dunyoda ham najot topadi, oxiratda ham najot topadi. Dunyoda yaxshi yashaydi. Faman ittaba'a hudaya fala yadillu wala yashqa. Kim meni hidoyatimga ergashsa, deydi Alloh taolo, bu odam dunyoda adashmaydi, oxiratda baxtsiz bo'lmaydi. Ya'ni oxiratda yo najot bor, yo do'zax bor. Uchinchi narsa yo'q. Ya'ni o'rtada qolib ketgan a'rof ashoblari deyiladi. O'rtada qolgan odamlar bir kunmas bir kun ular najotga o'tadi baribir. O'zi aslida shu o'rtada qolishni o'zi ham najot degani. Do'zaxga tushmaslik bo'ldi o'zi. Umar roziyallohu anhu duo qilardilar-ku, qani edi men agar shuncha qilgan narsam, ya'ni meni foydamga ham zararimga ham bo'lmay shu 0-0 bo'lib chiqsa roziman derdi. Shunchalik do'zaxdan qo'rqqanligidan. Fattaqun nar, Rasululloh aytganlar, do'zaxdan saqlaninglar, agar yarimta xurmo berib bo'lsa ham do'zaxdan saqlaninglar deganlar. Demak, u kishi qavmiga aytyaptilarki, bu nima degan gap? Men sizlarni najotga chaqirsam, yaxshilikka buyursam, sizlar meni do'zaxga chaqirasizlar. Tad'unani li akfura billah, ya'ni do'zaxga chaqirish deganda ke do'zaxga kir demaydi ular. Lekin do'zaxni sabablariga chaqiryapti. Sizlar meni Allohga kofir bo'lishga chaqiryapsizlar va unga hech bir menda unda ilm bo'lmagan narsani shirk keltirishga chaqiryapsizlar. Ya'ni ilm bo'lmagan narsa degani o'zi bu narsani ulamolar aytadiki, bu qayt ma laysa li bihi ilm degani bu qayt, ya'ni bu ehtiroz uchun emas, bu talab ilmlar uchun aytamiz buni. Ya'ni nimanidir bu yerdan chiqarib tashlash uchun emas, balki bu o'sha voqei deb bayon qilish uchun. Allohdan boshqaga shirk keltirildimi, u narsani ilmi bo'lmaydi, hech qanday bir hujjatga tayangan narsa bo'lmaydi u. Ya'ni betayin narsa bo'ladi. Chunki Alloh bir yolg'iz iloh mahbud bo'lgan zot, Allohdan o'ziga shirk aralashdimi, u hech qanday bir hujjatdan yo ilmdan aloqasi yo'q bo'lgan narsa bo'ladi. O'shanday narsani Allohga shirk keltirishimga chaqiryapsizlar. Va ana ad'ukum ila al-azizil g'affor. Men bo'lsam sizlarni azizil g'affor bo'lgan Allohga chaqiryapman. Mana bu narsa, ya'ni bu kishini da'vat nimasidagi uslubidagi bir ajoyib bir uslub. Ya'ni Alloh subhanahu va taoloni ismlarini ishlatib da'vat qilish, azizul g'afforga chaqiryapman.
O'zi bu kishi arab tilida da'vat qilmagan, albatta ular arab bo'lmagan Firavn davrida. Alloh buni hikoya qilib beryapti, lekin shu ma'nolarni u odam gapirgan. Shu ma'nolarni gapirgan, bu ma'nolarni chuqurligini qarang. Haligi va men yu'min billah yahdi qalbah deyilganini isbotini ko'ramiz. Kim agar Allohga iymon keltirsa, Alloh uni qalbini hidoyatlab qo'yadi. Allohning ism sifatlaridan hozir bu yerda Aziz bilan G'affor ishlatdi. Ya'ni men sizlarni G'afur Rahimga chaqiryapman demadi. Va ana ad'ukum ila al-Azizil G'affor. Aziz va G'affor ismini ishlatdi. Ana biz o'tgan majlislarimizda ham ko'p tushuntiruvdik. Aziz ismida odamlarni qo'rqitish bor. Ya'ni bilib qo'yinglar sizlar kimga teskari chiqyapsizlar. Va yana qo'rqitish bilan birga G'affor deb turib, ularni umidlantiryapti ham. Agar tavba qilsalaring kechiruvchi zot, umid tuzmanglar. Ya'ni ham targ'ib bo'lyapti, ham tarhib bo'lyapti. Ya'ni ham qo'rqitish bor, aziz deb qo'rqitish bor, g'affor deb Allohga qiziqtirish bor. Mana bu narsa da'vatchi odamdagi eng katta usullardan, ya'ni da'vat uslublaridan, usul emas, uslublaridan biri da'vat uslublarida Alloh subhanahu va taoloning ismlari bilan da'vat qilish, Allohning ismlari bilan odamlarga eslatish va yana juda ham chiroyli bir yumshoq suratda aytganligi. Istifom tarzida ularga inkor qilganda so'roq tarzida bu qanaqa gap bu? Men sizlarni najotga chaqirsam, sizlar meni do'zaxga chaqirsalaring, Allohga kofir bo'lishga chaqirsalaring, men bo'lsa sizlarni Azizul G'afforga chaqirib turibman degan. O'zi insonlarga eng mutlaqo katta ne'mat ularni Azizul G'afforga chaqiruvchi odamni kelishi. Alloh taolo aytadiki, "Qad ja'akum minallohi nuru va kitobu mubin." Sizlarga Alloh taolo tarafidan nur va ochiq kitob keldi degan. Yoki boshqa oyatda laqad mannallohu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Alloh taolo mu'minlarga o'zlarini ichlaridan bir payg'ambar chiqarib yuborgan paytda ularga haqiqatda yaxshilik qildi degan. Laqad mannalloh degani Allohga qasam, ya'ni lom kelganda bu ulamolar tawti alil qasam deydi. Allohga qasamki Alloh mu'minlarga yaxshilik qildi. Qachonki ularga payg'ambar yuborgan paytda eng katta ne'mat payg'ambarni kelishi. Payg'ambar kelishi, u payg'ambar odamlarga Robbisini tanitishi, ularni jannatga olib boradigan yo'lni sirotim mustaqimni ularga ko'rsatishi. Lekin qiziq joyi odamlar o'sha payg'ambarni sig'dirmasdan o'ldiramiz deb turib, qaysi payg'ambar bo'lsa, bir kamdan kami bo'lmasa, deyarli hammasi yurtidan quvilgan, haydalgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana siyratini ko'ring. Eng yaxshi odamlar Alloh taolo ularni ulaikal ahyar degan odamlar, payg'ambarlar. Ibrohim alayhissalomdan boshlab, ya'ni Nuh alayhissalom boshqa hammasini ko'ring, tarixi mana Qur'on bizga siyratini aytib kelyapti-da, yana maqtab ulaikal ahyar deb o'sha odamlarni yurtidan quvib chiqishga olib keldi odamlar. Eng yomon odam kim desa shu deb ko'rsatadi. Ularni terrorchiga chiqaradi, ularni sehrgarga chiqaradi, yolg'onchiga chiqaradi, vatan furushlaydi, sotqin deydi, kimdir foydasiga ishlayapti deydi. Nima tiliga kelsa gapiradi. Nima tiliga kelsa gapiradi. Bu insoniyatdagi, bashariyatda bor bo'lgan bir shaytonning yo'li ekan bu. Bu ham aynan bizga shu narsani ko'rsatadi. Bu kishi yaxshilikka chaqiryapti, ular bo'lsa bu kishini eng yomon narsaga chaqiryapti. Shu orada bir hadis aytsak o'rinli bo'ladi. Imom Buxoriy rahimahulloh rivoyat qilgan hadisda Huzayfa ibn al-Yamondan. Huzayfa roziyallohu anhu aytadilarki, odamlar Rasulullohdan ular yaxshilik to'g'risida so'rashardi. Men yomonlikka tushib qolmayin deb yomonlik to'g'risida so'rardim. Aytdimki, ey Rasululloh, biz jahiliyatda bir yomonlik, yomon holatda edik. Keyin Alloh taolo mana siz sababli bizga shuncha yaxshilikni keltirdi. Shu yaxshilikdan keyin yomonlik bormi deganlar. Ya'ni keyin bilib olsamki o'sha yomonlikka tushib qolmay deb. Rasululloh aytdilarki, ha, bu yaxshilikdan keyin yomonlik bo'ladi, uni ichida yaxshilik ham bo'ladi deganlar. Yomonligini qaydan bilamiz deganda, ya'ni undan keyin yaxshilik bo'ladi va fihi dahon deganlar. Uni ichida bir aralashgan narsa bo'ladi. Qanday bilamiz uni? Desa, ba'zi narsalarni bilasizlar, ba'zi narsalarni bilmaysizlar, ya'ni inkor qilasizlar degani sunnatga to'g'ri kelmaydigan ishlar bo'ladi. Shuning uchun bilgan narsalaringizni qabul qilinglar, yangilikni, bid'at narsani qabul qilmanglar. Undan keyin yana o'shandan keyin yana yomonlik keladimi deganda, ha, undan keyin yomonlik keladi. U yomonlik o'shani hozir aytmoqchimiz biz. Du'atun ala abwab jahannam. Jahannamni eshiklarida turib olib chaqirayotgan odamlar bo'ladi. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri jahannamga chaqiradi odamlarni. Kim agar ularga ergashsa, uni do'zaxga kirgizadi demayaptilar. Agar kim ularga ergashsa, ularni do'zaxga uloqtirib yuboradi odamlar deyapti.
uloqtirilgan odam o'zini qanday qilib do'zaxdan qutqarib qoladi? Do'zaxga kirgizaman degan odam bunday aqlan o'ylasangiz, tormiz bosishi mumkin-da, oyog'ini tirab, qo'lini tirab bu narsani tortib, lekin uloqtirib olsa nima qiladi? To'g'ri do'zaxga chiqib borib chiqadi odam. Ya'ni ularga ergashib qolsangiz, do'zaxga ketdingiz degani bu. Ular jahannam eshigida turib chaqiruvchi odamlar. Shunda Huzayfa aytdilarki, "Ey Rasululloh, ularning sifatini aytib bering, men tanib olay ularni." Qarang, eng kerakli narsani so'rayapti. "Sifhum ya Rasululloh." Sifatini ayting deganda Rasululloh aytdilarki, "Hum min bani jildatina." Ular o'zimizning ichimizdan chiqadi deganlar. U chekkadan kelmaydi, Rumdan yo Forsdan kelgan odamlar emas. O'zimizning ichimizdan chiqadi. "Va yatakallamuna bi alsinatina." Bizning gapimiz bilan tili arabcha gapiradi. O'zimizning tilimizda gapiradi deganlar. Mana bu o'sha paytda nima qilay men deb so'raganlarida, o'shanday paytda sen musulmonlarni imomini lozim tutgin. Imomi bo'lmasa chetsa jamoatini lozim tutgin. Jamoat bo'lmasa chetsa hech qaysi jamoatga qo'shilma, yolg'iz o'zing alohida yasha. Agar daraxtni tomirini yib bo'lsa ham o'sha turishda Allohga yo'lim qilguncha mana shu holatda o'lgin deganlar. Ya'ni men ma'nosini, umumiy ma'nosini aytib berdim hozir hadisda. Mana shu joyda Rasululloh aytgan narsalari jahannam eshigiga chaqiruvchi odamlar bor deb. Mana bu o'sha Fir'avn paytida bo'la insoniyat bor ekan, bunaqangi odamlar tayin bo'ladi. Yana qiziq joyi Alloh taolo imtihon uchun ularga mansab, ularga pul, ularga martaba, saltanat berar ekan. Ana bu narsa ular keyin podshohlar bilan sultonlar yonida turib olib turib, odamlarni jahannam eshigiga chaqiruvchi odamlar bo'ladi. Hozir shunaqangi odamlar chiqdiki, shunaqangi odamlar. Vallohu alam. Bunaqangi islom libosidagi da'vatchilarni yer kurrasi ko'rmagan bo'lsa kerak deyman. Nimaga deganda, aroqni halol deyapti. Ochiqdan ochiq aroqni halol deyapti mana shu nimada doktor mansabini olgan o'sha sallasini haligi Azharda sallasini kiygan odam chiqib gapiryapti. Men o'zim eshitmaganimda buni aytmasdim. Aroq halol, cho'chqa halol deyapti. To'g'ri, Alloh taolo Qur'onda aroq harom degan, cho'chqa harom degan, lekin boshqa oyatlarda va ta'amul ladina utul kitoba min qablikum, sizlardan oldingi ahli kitoblarning taomlari halol, ularning taomi nima? Cho'chqa ichadigani aroq deyapti. Bitta oyatda harom qildi, bir oyatda halol qilib, uni mansux qildi deyapti. Shuncha katta jur'at bilan aroqni halol deyapti, cho'chqani halol deyapti. Riboniku qachonlar halol dedi? Riboni. Bu narsalar, ya'ni tarix ko'rmagan bunaqa fatvolarni. Yana odamlarni aksari ana shu odamlarga ergashdi. Gapirsangiz, mana fatvo berib qo'yibdi-ku deydi. Shunday katta muassasadan fatvo chiqyapti, sen kimsan o'zi deydi. Qaydan chiqqan odamsan sen deydi. Mana bu narsada, ya'ni inson hayron qoladigan darajada bir fatvolar chiqadi. Lekin haqda nuri bor. Har qancha fatvo muftiy fatvo bersin, har kim har narsa desin, lekin Alloh subhanahu va taolo haqni zohir qilib qo'yibdi. Bular xuddi shunday do'zaxga chaqirasizlar meni deganliklari mana bu narsa har zamonda borligini aytmoqchimiz. Keyin Alloh taoloning Azizul G'affor ismini ishlatganligi ham bu kishini qanchalik fiqhiga dalolat qiladi. Alloh taolo aziz zot, bu da'vat qilinadigan narsa din. Dinga, dinni qoyim qilishga chaqirilyaptikimi? Timi bu din Allohniki. Bu din Allohniki, Allohki aziz bo'lgan Alloh. So'zi qaytarilishini Alloh hech qachon yaxshi ko'rmaydi va u odamdan o'ch oladi. Va shu bilan birga Alloh G'affor zot, har qancha mujrim bo'lsin, har qancha yomonlik qilgan bo'lsin, agar tavba qilsa, tavba eshigi doim ochiq. La jarama annama tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. وَأَنَّ مَرَدَّنَا إِلَى اللَّهِ وَأَنَّ الْمُسْرِف۪ينَ هُمْ أَصْحَابُ النَّرِ. Şak şubha yok. La cerama digene la şakke. Yani la, bazılar hakkun deb aytadi. Yani la şak digene hak digene. Hiç qanday şak şubha yok ki, aniq narsa ki sizler çakırı davat kılıp unga çakır etken narsalarini hiç qanaqangi davatta nasibesi yok. Yani haklimas davat ki. Dünyada ham, ahiratta ham. Yani ular çakır etken narsalari but sanamlar. Bud sanamga ibodat qil, ke bizga o'xshab mani qabrlardan so'ra, bizga o'xshab mani shuncha otabolarimiz qilib kelgan narsa, sen ham mana shuni qilgin degan narsalari, toshlar bo'ladimi, buloqlar bo'ladimi, u har xil narsa. Tumor bo'ladimi, jinlar bo'ladimi, shaytonlar bo'ladimi,
Allah'tan özge nime bosa, onu dünyayı ahirette duanı icabet kiletken cahı yok, hiç kendi. Bitti senemde, bitti aldıge bari min de adam, umrunu ahirgece bu şenden binlerse sorup dursa, o binlerse bir adam o dünyada. Ahirette binlerse bir adam. Ahirette o şey senem bilen birge dozakta küyad edip Allah haber vergen. Kim nimege ibadet kısa o şey bilen birge dozakta küyad. Ama şu dünyada böyle etken bosa, o dünyada umuman birer cihetten bir, işini bitirip vermeydi ular. Allah'tan özge mabud bugün zatları ularını dünyada hem ahirette hem birer de duasını icabet kımaydı. Hiçbir tamamen fayda vermeydi. Belki aksince fakat ve fakat zarar. Ve enne meraddena ilallah bizni kaytadigan joyimiz Allah'ga hammamiz Allah'ın aldığı boramiz ve haddeden aşkan adamlar bular dozaq ashabları. Yani bana bir de ennel musrifinden maksat kafirler. Lekin kafirler demesden musrifler degen sıfatı bilen keltir yaptı. Çünkü bularını kafir bugün aynen bana şu dabdababaz bugün Firavun hasırda bul yaptı bugün. Bu şey Firavun ya bugün hutab bul yaptı. Ularda en közge kuringen hıslatı, hulku israf gerçilik buladı. Hem mecahetten israf kıgen buladı. Kim ki işi deyem israf, avukat işi deyem israf, avukatı da hem israf hemen ersede. Hemen ersede. Yani muamelesi de hem israf. Nima qilsangiz boyagi de isrofgarchilik faqat. Haddidan oshish va yana muomalada isrof, haddidan oshish birov narsasiga o'tib ketish. Ko'ziga nima yaxshi ko'rinsa o'shani tortib oladi. To'ymaydi. Qancha narsasi bor bu yerda? Yana bitta odam bu yaxshiroq bir narsa qurgan bo'lsa, shartta o'shani borib tortib olishga harakat qiladi. Chunki u isrofgar bu, musrif. Haddidan oshgan odam. Mana bu odamlarni boradigan joyi va annal musrifina hum ashabun nar. Ular dozaq ashablari ular deyapti. Sizler hala beni bu ayetken geplerimde isteyseler. فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ Beni sizlerge ayetken derselerde isteyseler. Men şimdi Allah'a tapşıramen. وَاُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ Allah bendelerini korup durdu. Hemme kiletken işte Allah güzeltip durdu. Bana bu Firavun'ni ve onu kavmini davet kiletken adamını geplerimdir. Bu kişi yaptı ki hala beni ayetken geplerimde isteyseler. Ahiretti istedi yaptılar. Yani bu davatda eng yaxshi uslublari. Oxiratni eslatib da'vat qilish. Bu aytayotgan gaplarim haq bo'lgan narsalar, sizlar eslaysizlar, lekin men ishimni Allohga topshiraman. Bu narsa ham da'vatchi kishi uchun nihoyatda kerak bo'lgan narsa Allohga suyanish. Allohga topshirish manzilatini Ibn Qayyim rahimahulloh Madarijus Salikin kitobida o'sha tafviz, ya'ni Allohga topshirish manzilati deb bir manzilatni tushuntirganlar. Bu ham mu'min kishining darajalaridan. Bunga erishish yo'llari qanday bo'ladi? Uni turlari qanaqa bo'ladi? Mana buni tushuntirgan kitobda kishi, ya'ni uni jaydari qilib bunday oddiy qilib aytsak, Allohga suyanish degani. Men ishimni Allohga topshiraman. Alloh taolo aytadiki, "Inna lanansuru rusulana vallazina amanu fil hayatid dunya va yawma yaqumul ashhad." Biz payg'ambarlarimizga va mu'min kishilarga dunyo hayotida ham va qiyomat kunida ham yordam beramiz degan. Haqiqatda Alloh subhanahu va taolo bu kishini o'zi asradi. Fa vaqahullohu Alloh taolo ularni yomonligidan, ularni yomonlik qilishdan Alloh uni asradi u kishini. Ba'zi rivoyatlarda Musa alayhisalom bilan birga u kishi ham chiqib ketgan, o'sha dengizdan o'tib ketgan deyiladi bu kishini. Lekin Alloh qanday qilib asragan buni aytmayapti. Bu muhim ham emas. Lekin Alloh o'ziga suyangan odamni asraydi. Mana shu joydan bir katta bir manhaj chiqadi. Bu ham shuki da'vatchi odam faqat va faqat Allohga suyanish kerak. Meni falonchilar himoya qiladi degan narsa xayolidan o'tsa, xayolda o'tsa, azob o'sha tarafdan keladi. Bu eng nozik joylardan biri mana shu. Inson bu narsani o'zi bilan Alloh o'rtasida to'g'rilaydigan narsa mana shu. Men ishimni Allohga topshiraman deyapti. Chunki bu holatni tasavvur qilib ko'ring, qayerda gapiryapti bu? Firavunni qasrida gapiryapti buni. U aniqki Firavun o'zi Musa alayhisalomni o'ldiraman deb o'tirgan odam. Musa alayhisalomni payg'ambarligini bilib, u kishini qo'llaridagi asolarini tashlasa ajdarhoga aylanyapti u. Qancha mo'jizalar ko'rsatyapti. Ya'ni qancha ocharchiliklar bo'ldi, qancha ana bit bosdi, chigirtka bosdi, qurbaqa bosdi, qonab ketdimi joy, to'fon keldi, suv bosib ketdi ekin-tekinlarni. Buncha narsalar bo'lgandan keyin ular Musa alayhisalomdan baribir ich-ichidan qo'rqardi.
Lekin shunday bo'lsa ham Fir'aun aytib turadiki, qo'yinglar nima duo qilsa duo qilsin, men ishim yo'q, uni o'ldiraman baribir. Ish shu darajaga kelgan paytda bu odam chiqib turib da'vat qilyaptiki, "Robbim Alloh deganini uchun o'ldirasizlarmi? Uni ba'zi bir narsalari sizlarga musibati kelib qolsa nima qilasizlar? Agar yaxshi bo'lsa, yaxshiligiga ergashib foyda topasizlar. Payg'ambar bo'layotgan bo'lsa, u keyin ishlaring og'ir bo'ladi. Sizlarga kim yordam beradi Allohning azobi kelib qolsa?" deb shuncha gaplarni gapirib turgan joyida Fir'aun u odamni qo'yib qo'yadi deysizmi? "Men Robbilaringman" deb turgan joyida. Bu yolg'iz Allohga chaqiryapti odamlarni. Avvalda u kishi iymonini yashirib yurgandilar. Lekin hozirgi mana bu da'vatlardan qarasangiz, bu Azizul G'afforga chaqirib turibman sizlarni. Yolg'iz Allohga chaqiryapman. Men sizlarni qiyomatda najot topishga chaqiryapman. Juda ham da'vatni oshkor qilib gapirdilar. Mana shundan keyin Fir'avn bu kishini o'ldirmoqchi bo'lgan. Ya'ni holat shuni ko'rsatadi. Bu kishi Allohga topshirib qo'ydi. Mana bu narsa Allohning va'dasi ekanki, Alloh uchun turib bergan odamga Alloh yordam berishi. Ibn Taymiya rahimahullohning zamonlarida bir Ahmadiyya toifasi bo'lgan ekan, sufilarda bir aynigan toifasi. O'sha toifasini ba'zilari o'zlariga ba'zi bir haligi olovda kuymaydigan narsalarni qo'llariga surtib olib, ko'chaga chiqib odamlarga olovga qo'llarini tegizib kuymaganiga mana karomat bo'lyapti deb odamlarga karomat ko'rsata boshlagan. Shunda Ibn Taymiya rahimahulloh ular shayton ular degan ekan. Bu gapi ularga yetib borgandan keyin ular xafa bo'lgan. O'zlaricha endi bu shayton deyapti bizni deb, karomatni shayton deyapti. Keyin amirga shikoyat qilgan, bizni shayton dedi. Keyin amir chaqirgan ekan. Amir chaqirib, "Nega bunday desa, yo bular shayton bular" degan. "Bular bu karomat bo'lmaydi bunaqangi narsa" degan. "A, bo'lishi mumkin-ku karomat" degan. "Karomat bo'lishi mumkin-ku. Sizlar nega bunday qilyapsizlar" desa, ularga, "Biz shunday odamlarga karomat ko'rsatib, yaxshilikka chaqiryapmiz odamlar" degan. Bo'lmasa Ibn Taymiya aytganki, "Mana chiroq yonib turibdi oldimizda" degan. "Shu chiroqqa qo'llaringni kirgizasizlar, men ham qo'limni kirgizaman. Qaysimizni qo'limiz kuysa, unga Allohning la'nati bo'lsin" deb aytamiz degan. "Men ham qo'limni kirgizaman, sizlar ham kirgizasizlar" degan. Shunda haligi ular yaqin endi xavfli qo'ltiq bo'ladi merga. Karomat ishlatish uchun haligi nayranglarni qilib kelish kerak yerga. Keyin amir aytganki, "Bu insof qildi bu kishi" degan. "Insof qildi. Qani chiqinglar" deganda hech qaysi jur'at qila olmagan. Ana shu paytda ki ularga xalifa qilichini ko'rsatgan ekan. Mana bu qilich sunnat qilichi. Kim agar shunda tursa omon yuradi, agar qarshi chiqqan odam mana shundan yeydi degan ekan. Haligilarga odob berib chiqarib yuborgan. Bu Allohning nusrat bergani o'sha joyda. Xalifani oldida Ibn Taymiyaga Alloh nusrat bergani, "Inna lanansuru rusulana", biz payg'ambarlarimizga va iymon keltirgan kishilarga yordam berishimiz degani. Chiqqandan keyin shogirdlari aytgan ekan, "Taqsir qo'limni tiqaman" dedingiz, o'shanda agar ular tiqqanda tiqamidingiz degan. "Tiqardim, lekin kuymasdi" degan ekan. Shunchalik ishonch bilan, "Tiqardim, kuymasdim, chunki men sunnatni himoyasi uchun chiqdim, Alloh yordam beraman" deb va'da qilgan degan. Alloh mu'minlarga yordam berishi bu haq bo'lgan narsa. Mana bu kishi ham qarang, shunchalik ishini, "Men ishimni Allohga topshirib qo'yibman va ufawwidu amri ilalloh", "Men ishimni Allohga topshirib qo'yibman, Alloh bandalarni o'zi kuzatib turuvchi zot. Alloh ko'rmay qoldimikan, bilmay qoldimikan" narsa bo'lmaydi. Masalan, kimgadir ishongan odam u sizga kerak paytda telefonni ko'tarmay qo'yishi mumkin. Ishonib yurgan bo'lsa masalan. Eng ishongan odamimiz ishdan bo'shab ketishi mumkin. Yoki bir joyga dam olgani ketib qolgan bo'lishi mumkin, keyincha sizni bo'lariz bo'ladi keyin. Lekin Alloh basirun bil ibad. Alloh subhanahu va taolo doim odamlarni kuzatib turadigan eng katta quvvat, la havla va la quvvata illa billah. Mana bu narsa, bu ma'no inson qalbiga agar singsa juda katta boylikka ega bo'ladi. Shuning uchun bo'lsa kerak, Alloh alam, "La ilaha illalloh kanzum min kunuzil janna" deyilgan. Jannatning konlaridan bir kon deyilgan. La havla va la quvvata illa billah. La havla va la quvvata illa billah. Bu jannat konlaridan bir kon. Haqiqatda ham bu ma'no insonni qalbiga singsa inson hech qachon zarar ko'rmaydi. Davomini qarang, Alloh aytayaptiki, "Favaqohullohu sayyiati ma makaru". Alloh ular makr qilgan narsani, yomonliklaridan uni saqladi. Allohni o'ziga oson qanday saqladi? Bu tarixda juda ko'p narsalarni Alloh ko'rsatib bergan. Masalan, ashabul kafni qanday saqladi Alloh?
g'orga borib uxlab qoldi, 309 yil uxladi. Juda katta bir mo'jiza bo'ldi ularga. Ularga umuman bu podsho uni to'midan yo'qib ketdi urug'lari bilan. Bular chiqsa g'ordan 309 yil uxlab chiqqan odamlar qarasa hayot umuman boshqacha. Haligi odamlardan asar ham qolmagan. Alloh xohlasa mana shunday qilib ham asrab qo'yaveradi. Yoki Alloh xohlasa ularni halok ham qiladi. O'zi xohlagandek har xil turlarini Alloh ko'rsatgan. Masalan, Rasulullohga qanday yordam bergan? Rasululloh g'orga borganlarida Abu Bakr Siddiq bilan birga g'orda turganlarida qanday Alloh yordam berdi? Illa tansuruhu faqat nasarahulloh iz akhrajahul ladina kafaru thaniya ithnayn iz huma fil g'or iz yaqulu li sohibihi la tahzan innalloha ma'ana. Agar sizlar Rasulullohga yordam bermayotgan bo'lsalaring, sahobalarga aytibdi Alloh taolo buni. Agar Rasulullohga yordam bermasalaring, Rasululloh sizlarni yordamlaringga muhtoj emas. Alloh yordam beruvdi. Ular ikki kishi bo'lib turib chiqqanda, g'orda o'tirganda Alloh yordam beruvdi. O'sha Alloh Rasulullohning mavlosi hali ham hozir nozir. Mana shunday inson o'zi mavloga orqamizda bir bizning mavlomiz bor degan suyanchig'imiz bor degan narsa insonda bo'lish kerak doim. Xuddiki Zubayr ibn Avom o'sha jihodga borganlarida urushdan oldin o'g'liga aytgan, "O'g'lim, men mana shu urushdan chiqmayotganga o'xshayman." Abdulloh ibn Zubayrga, "Meni qarzlarim bor, shu qarzlarim meni g'amga tushiradi. Shularni to'laysan. 2 million 200 ming deyiladi qarzini. 2 million 200 ming qarzi bor, o'shani to'laysan, agar qiynalib qolsang, mavlomdan yordam so'raysan" deganlar. Abdulloh aytgan ekanki, "Hech xayolimga kelmabdi, kim mavloyingiz deb so'rabman o'shanda" degan. "Mavlom Alloh" deb aytdi degan. O'shandan keyin u kishi aytganday o'sha urushdan chiqmadi. U kishi shahid bo'ldilar. Keyin o'g'li Abdulloh qarzini to'lashga kirishgan. Amakisi kelib turib aytgan ekan, "Otangni qarzlari bor deb eshitdim. Qancha ekan?" desa, 100 ming desa, "Oho, katta ekan-ku" degan. "200 ming bo'lsa-chi?" desa, "200 ming bo'lsa sizlarda umuman xonavayron qilib tashlab ketgan bo'ladi otalaring" degan. "Agar qiynalib qolsalaring, biz gap qarab turmaymiz, yordam beramiz" degan. Yaxshi gaplar gapirib ketgan, lekin bu kishi amakisidan yordam so'ramagan, Zubayrning mavlosidan yordam so'ragan. Qaysi bir holatda agar tiqilib qolsam, "Ey Zubayrning mavlosi, yordam ber" derdim, Alloh shunday ochib yuborardi degan. Mu'min kishida mana shunday bir ishonch bo'lish kerak. Bu kishini bog'lari bo'lgan, Madinada bog'lari bo'lgan, Misrda uylari bo'lgan, Makkada uylari bo'lgan. Alloh baraka berib, nahnavolar ko'tarilib ketgan, bog'larni bo'lak-bo'lak qilib sotgan. Mana shu bilan qarzlarini to'lab, keyin meros oluvchilari, xotinlari, boshqa bolalari kelib, "Endi merosni bo'lib bering" deganda, "Yo'q, Allohga qasam, 4 yil hajga borib odam qo'yib jar soldiraman. Chunki Zubayrda har yerda odamlari bordi, Basrada, Misrda. Kimni agar Zubayrda qarzi bo'lsa, o'g'li to'layapti, kelsin" deb aytiraman. Undan keyin hech kim qolmasa, keyin to'layman degan. Merosni beraman degan. 4 yildan keyin meros tarqatgan. O'shanda 30 necha million bo'lib ketgan ekan qolgani. Bu Alloh taolo shahidni moliga baraka beradi degan Imom Buxoriy rahimahulloh sahihlarda bob ajratib chiqargan shuni. Alloh baraka berishi. Ya'ni buni nima uchun aytyapmizki, Alloh meni mavlom degan tushuncha mu'min odamda bo'lishi kerak. Eng katta tavhid mana shu narsa. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Sengagina ibodat qilamiz, sendangina madad so'raymiz. Shunday katta quvvatdagi Fir'aun de, katta zolim tog'utdan Alloh taolo o'zi najot berganligini aytyapti. Fa vaqahullohu sayyiati ma makaru. Ular makr qilgan narsalarini yomonligidan Alloh uni asradi. Ya'ni ta'birni qarangki, ularni qilgan yomonliklaridan demasdan makr qilgan narsalardan, yomonlardan. Demak, ularni qilgan ishi faqat nayrang makr bo'lgan. Bu fir'avnlarning qilayotgan ishlari faqat makr bo'ladi. Gapirgan gapi makr bo'ladi. Odamlarni faqat aldash, ularni yolg'on va'dalar berish. Shunchalik ham aldash bo'ladimi? "Men sizlarni robbilaringman" deyishdan ko'ra katta yolg'on bormi? Avvalambor odamlarga chiqib, "Mana u bizni robbimiz" deb bir sigirni ko'rsatgan, keyin bir butni ko'rsatgan, keyin oxir o'ylab qarasam o'zimdan yaxshisi yo'q ekan degan. Odamlarni o'ziga sig'intirgan bir necha yil. Qancha-qancha zulmlar qilgan bu odam. Mana shularni hammasidan Alloh taolo uni saqladi. Va haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Fir'avn oilasini, Fir'avn oilasidan murod bu yerda atvolari yo hammasi. Ularni yomon azob ularni o'rab oldi. Yomon azob dunyoni o'zida shunday
küçük gitti hemesi. Hemesini şuna yığıştırıp abartırıp suyun içine Allah Teala kuzunu aldı da, Bani İsrail'de kuzunu aldı da onları da çöktürdü. Bana bu narsa cüda katta bir nimet bu. Bir kança, bir ömür zarar ne deydi, zulümde kigen halk o şey zalim onları da kuzunu aldı da çöküp ölüşü o askerleri bilen, leşkerleri bilen hemesi çöküp ölüşü. O şeyden ki Mısır'da tayinatlı erkek kalmagan. Bazı rivayetlerde o şey Bani İsrail kiyin kaytıp Mısır'a borgan deyilen. Qaytib Misrga borib, ularda uy joylarini olgan, xotinlariga uylangan ekan deydi. Xotinlariga uylangan. Shunda Ibn Kasir rahimahulloh bidoya va nihoyada keltirgan ekan, bular o'sha nimada Misrda qolgan nimalarda hurlar hech kim qolmagan, hamma chiqib ketgan. Hamma chiqib ketgandan keyin faqat qullar qolgan, xizmatchilar qolgan. Keyin ayollar iloj topmagandan o'sha xizmatchilariga turmushga chiqqan. Xo'p, annar yu'raduna alayha ghuduwan va ashiya. Xo'p, mana shu joydan o'zi ya'ni Fir'avn nimasida oilasidagi nimani mu'min ali Fir'avnda hikoyasi tugaydi. Shu yerdan u kishida nimasida olinadigan ba'zi nimalarni yozdim men, shuni o'rganadigan bir foydasi bor. Undan keyin yana davom etamiz. Xo'p, biz hozirgacha o'rgangan oyatlardan da'vat uchun juda ham katta bir namunalar chiqadi. Shulardan birinchisi hikmat. Ya'ni gapni joyida o'rnida gapirish. Bu kishi iymonini yashirib yurdilar. Shu paytgacha iymonini yashirib yurdilar. Iymonni yashirib yurib, joyi kelgan paytda chiqdi oshkor. Mana bu narsa ham hikmat, ya'ni o'rni kelganda bu Allohning marhamati avvalan bor. Alloh taolo da'vat uchun keraklik odamni kerak paytida chiqarib qo'yishi. Xuddiki buni misoli biz tarixini o'rgandik, Nuaym ibn Mas'ud G'atafoniyni nimasi qilgan ishlari. U kishi kofir bo'lib yurib, Xandaq g'azoti kunida iymonga kelib, keyin bir o'zi shunday katta askarni qaytarib olishga muvaffaq bo'ldi. Bu kishi ham mana shunday katta ishni qildilar, hikmat ishlatdilar. Ya'ni hikmat ishlatganliklari juda ham yumshoqlik bilan, muomala bilan birdan ishini oshkor qilib olmaganki, ya'ni kattaroq ishga o'zini kuchini kattaroq ishga sarflab qo'yganligi bu. Bir joyga kelgan paytda o'sha qilishi. O'zi Rasulullohning da'vatlari ham boshda sir bilan boshlangan. Boshda sir bilan boshlangan. Bu sirri da'vat joyga kelgan paytda, zaif bo'lgan paytda, ya'ni da'vat qiluvchini muhiti masalan unga dosh bermagan paytida o'sha sharoitga qarab ish qilish bu qo'rqoqlikka kirmaydi bu, balki hikmatga kiradi bu. Ba'zi bir hovdir dovdir odamlar ojiz bo'lgan olimlarni qo'rqoqlikda ayblaydi. Holbuki o'zi hech narsa qilmayotgan bo'ladi. Lekin ojiz bo'lgan olimlarni o'sha iloji unga undan boshqa iloji ham yo'q o'zi. Undan boshqa iloji yo'q bo'lgan joyda yoki bo'lmasa bir odam qandaydir bir musulmonlarni ichida bir isloq qilishga harakat qilayotgan paytda sen baribir Abu Bakrdan Umardek qilinmayapsan deb ayblaydi. U tabiiyki Abu Bakr Umardek bo'lib bo'ladi, ular jamiyati Abu Bakr Umarda xilofati tashkil bo'laman deguncha nimalar bo'lib ketdi, qancha odam o'lib ketdi ungacha. Kim tarbiya qilib chiqardi ularni? Abu Bakr Umarda xilofatini kim tarbiya qilib chiqardi? Rasululloh tarbiya qilgan bo'lsalar, shu Rasulullohning tarbiyalari boshda bir qancha vaqt sirri da'vat bilan yurdilar. Arqam Doril Arqamga kirish, mana bu siratda biz juda ko'p aytdik o'sha Arqamning uyiga Rasululloh kirishlari deganda, bu kishi yigit bo'lgan, o'sha kishining uyida Rasululloh sahobalarga ta'lim berganlar bir qancha payt. Undan keyin Alloh taolo buyurdi: "Fasta bima tu'mar va arid anil mushrikin." Buyurilgan narsangizni oshkor gapiring, odamlarga jahri qiling degan Allohning buyrug'i keldi. Keyin Rasululloh chiqib oshkor aytdilar, keyin boshlandi keyin. Ana bu narsa o'zi da'vat, agar tarixini biz o'rganadigan bo'lsak, juda katta bir yo'llarda o'rganamiz. Xuddi shu narsani o'sha mu'min ali Fir'avnda, ya'ni Fir'avn oilasidagi mu'min kishining ishida shu narsani ko'rasiz. Joyi kelgan paytda, ya'ni hikmat ishlatib, kuchini mana shunday paytlarga saqlab qo'yganligi. Ikkinchisi musulmonni himoya qilish. Ya'ni bu kishi Musa alayhisalomni ular o'ldiramiz deb nima qilib o'tirgan paytda, ha, bechara bu odamlarni o'ldiryapti endi deb ichi achib o'tursa ham bo'lardi balkim. Lekin yo'q, o'shanda u kishi oshkor aytvordi. Sizlar Robbilaring tarafidan deb turib, Fir'avnga Robbimasan deganida bu. Sizlarga vaqat ja'akum bil bayinati mir robbikum.
sizlarga robbilaring tarafidan ochiq oydin hujjatlarni olib keldik-ku bu deb turib oshkor da'vatni oshkor gapirishi bu musulmonlarni himoya qilish, ya'ni bo'lib ham da'vatchini himoya qilishga chiqdi. Mana bu ham juda ham bir sharaflik o'rin. Ya'ni musulmon odamni mazlum holatda ko'rgan paytda himoya qilish bu har qanday mard odamni ishi bu. Har qanday mard odamni ishi. Masalan bir noto'g'ri narsani bir odam mazlum bo'layotgan bo'lsa, ichi achib o'tib ketaverish emas, o'shanda agar qo'lingizdan kelsa, o'shanga yordam bering. Qo'lingizdan kelsa, qanday narsadan qo'lingizdan keladi? Gap bilan bo'ladimi yoki bir mablag' bilan bo'ladimi? Qo'lingizdan kelsa musulmonga bo'lib ham da'vatchiga Alloh uchun turib berayotgan payg'ambarga. Mana bu narsada u kishini juda ham katta matonati ko'rinadi. Uchinchisi da'vat uslubidagi aqliy qanoatlantirish yo'lidan foydalanganliklari. Ya'ni u kishi aytdilarki, "Vaqad ja'akum bil bayyinati min robbikum." Sizlarga robbilaring tarafidan ochiq bayonotlar bilan keldi. Agar yolg'onchi bo'lsa, yolg'oni o'ziga. Agar rostgo'y bo'layotgan bo'lsa, sizlarga uni aytayotgan, qarg'ayotgan, duo qilayotgan la'nati, azobi sizlarga kelib qolishi mumkin-ku. Bu aqliy gap bu. Haqiqatan mantiqan o'ylab qaraganda shunday-ku o'zi. Agar mabodo yolg'onchi bo'layotgan bo'lsa, yolg'oni o'ziga. Agarda u rost bo'layotgan bo'lsa, ertaga sizlarni kim qutqaradi Allohning azobidan? Mana bu narsa, ya'ni aqliy da'vatchi odamda mana bu odamlarni mantiqiga qarab gapirish uslubi ham kerakligi chiqadi. Ya'ni odamlarni tushunchasiga qarab gapirish. Odamlar meni ilmli deb o'ylasin deb, masalan, gapiga boshqacha istilohlar qo'shib gapiraversa, odamlar juda o'qigan ekan, zo'r gapiryapti deydi, nima dedi desa, hech kim sizdan tushunmaydi lekin. Ya'ni bu da'vat uslubi emas bu. Ali roziyallohu anhu aytganlarki, "Kallimun nasa ala qadri uqulihim." Odamlarga aql darajasiga qarab gapiringlar. Aqli ko'targan narsani gapiringlar. Ya'ni ba'zi holatlarda odamlarga bir gapni gapirsa, ularda aqli ko'tarmasa, ularga fitna bo'ladi. Ya'ni bu Usmon roziyallohu anhu ning gaplari, "Sen odamlarga bitta gapni gapirsang, agar aqli ko'tarmasa, agar bu narsa ba'zilari uchun bu fitna bo'ladi" deganlar. Haqiqatda bu narsa voqi buni ko'rsatayotgan narsa. Bu kishi o'sha odamlarga o'zlari tushunayotgan gap bilan, agar yolg'onchi bo'lsa yolg'oni o'ziga, agar rostgo'y bo'lsa buni aytgan narsalari azoblari kelib qolsa nima qilamiz deganda aqli bor odam to'g'ri deyish kerak. Shundan keyin Qur'on uslubi bilan da'vat qilishdan ko'ra yaxshi uslub yo'qligini ko'rasiz. Qur'on ma'nolarini tushunmagan odamlar, "Abu kofirlarga gapirayotgan bo'lsang, kofir bu Qur'onni tanomasa, unga ilmi kalomda olib kelasan-da, boshqa nima qilasan?" deydi. Ilmi kalomga kim tushunadi o'zi? Ilmi kalomga o'zi ilmi kalomchini o'zi ham tushunmaydi nimaligiga. Undagi qoidalar u boshqalari u faqatgina kim turtib ishda odam tushunib olib, faqat o'shani orqasidan talash tortishish bu yerda avom xalq halak unga tomosha qilib turaveradi. Yomon tortishyapti lekin deb. Qaysi ko'proq gapirayotgan bo'lsa, o'shani yengyapti deb o'ylaymiz biz. Balantroq gapirsa, ko'proq gapirsa, bittasi o'ylab qolsa bo'ldi, yengildi bu deymiz. Baho shunday beriladi. Boshqarsangiz tushunmaymiz, nima deymiz endi? Ular nima uchun shu ilmi kalomga o'tdi? Qur'on uslubiga tushunmaganligi uchun. Qur'on aynan odamlarga aqliy, mantiqiy yondashdi. Mayli kofir ular, lekin o'sha kofirga nima bilan da'vat qilishingiz keraksiz? O'sha kofirga o'zini aqli bilan gapirganda eng aqlli mantiqini Qur'on o'rgatdi bizga. Hozir masalan aqliy mantiqiy gap emasmi? Agar yolg'onchi bo'lsa yolg'oni o'ziga, agar rostdan gapirayotgan bo'lsa, buni ba'zi bir yomonliklari aytgan gaplari kelib qolsa nima qilamiz? Bu aqliy gapda bu narsa. Haqiqatan ham bu narsa, ya'ni odamlarni aqliy qanoatlantirish bu da'vatchida agar bo'lsa, bu juda katta yutuq bo'ladi. Aqliy qanoatlantirish. U faqatgina kitob o'qib beraverish bilan, bir narsani aytib beraverish bilan ish bitmas ekan. Ozgina bo'lsa ham odam o'sha narsani fahmlab tushunish kerak. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'p gapirmasdilar. Rasulullohni gapirgan gaplari sanoqlik bo'lardi. Takror gapirardilar bir gapni gapirganda, takror gapirardilar. Nima uchun? Odamlar tushunsin deb turib. Qur'on ham xuddi shunday. Qur'ondagi ma'nolar qarang, masaniya deyilganligi o'sha ma'no takror kelaveradi. Alloh bizni mavlomiz, bizni suyanchig'imiz ekanligi shunday aylanib kelib turib, o'sha chiqaveradi oldimizda. Hozir mu'min Ali Fir'avnda qanday Allohga suyanganlik nimasi chiqdi? Keyin
Yine bir üslubdan to'rtinchisi bu nimetlerde islatish. Nimetde islatish yani وَيَا قَوْمِ لَكُمُ الْمُلْكُ الْيَوْمَ ظَاهِر۪ينَ فِي الْأَرْضِ dedi. Bugün sizlerge Allah berib qo'yibdi, bilganlaringni qilib yuribsizlar. Ana bu narsa bilan, ya'ni bu podshoh qasrida yana bo'lib ham boy odamlarga da'vat qilingan paytda aynan munosib narsa bu. Ne'matni eslatish. Bu narsa yo'q edi qo'llaringda. Alloh berdi, hozir mulk sizlarniki. Ana shu Allohning azobi kelsa kim sizlarga yordam beradi? Mana bu narsa ne'matni eslatish ham odamlarga ya'ni foyda berayotgan narsa, ya'ni ta'sir qilayotgan narsa. Xuddi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning uslublari shu edi. Ya'ni Rasululloh doim sahobalarga ne'matni eslatardilar. Bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qordalari ochligidan ko'chaga chiqqanlar, uyda o'tira olmasdan kun issiq bo'lgan. Ko'chaga chiqqanlarida chiqsa Abu Bakr bilan Umar o'tirgan bo'lgan. Nima o'tiribsizlar desa, ochlikdan chidalmay chiqdik ey Rasululloh degan. Men ham shu uchun chiqdim deganlar. Yuringlar bir joyga boramiz deb turib Abul Haysam ibn Tayyahandikiga borildi degan. Bordilar degan. Borganlarida u kishi ko'rib Rasulullohni Abu Bakr Umar mehmonlarni qarang. Mendan ko'ra bugun mehmonida eng ulug' odam bo'lmasa kerak, mezbonda eng ulug' odam bo'lmasa kerak deb Rasulullohni oldiga bir xurmoni olib tashlab, o'zlaring ajratib yib turinglar, hozir vaqt bo'lmadi ajratishga. Yani, uni ichida pishig'i bor, xomrog'i bor, kim nimani yegisi kelsa yeydi. Shohasi bilan olib kelib tashlab, keyin qo'liga pichoqni olib qo'yxonaga qarab yugurib ketgan. Rasululloh sutligini so'ymagan dedilar. Borib bir qo'yni so'ydilar, uni pishirdilar, non qildilar, olib keldi, to'yib yeb, suvni ichgandan keyin Rasululloh aytdilarki, uylaringdan och bo'lib chiquvdinglar, Alloh taolo mana shunday sizlarga rizq berdi. Go'sht, xurmo, non va suv. Bu ne'mat qiyomat kuni sizlar so'ralinadigan ne'mat dedilar. Summalatus aluna yawma idin anin na'im. Mana bu ne'matdan so'ralasizlar degan narsani Rasululloh eslatardilar. Shuning uchun ham Rasulullohni tarbiyasini olgan sahobalarga qarasangiz, hammasi zohid kishilar edi. Mana kecha Ibn Umar roziyallohu anhu nimasini o'tdi-ku. Bu zohidlikni Rasulullohdan o'rgangandir. Inson ne'matni eslasa, ana o'sha narsa insonni qaytishiga, ya'ni yaxshi yo'l bo'ladi. Agar unda qalbida yaxshiligi bo'lsa, ammo qalbi quflanib qolgan bo'lsa, unga iloji yo'q uni. Alloh unga ogohlantirib bir balo uchratsa ham, baloga uchragan paytda bir ihson qilgan kishi bo'ladi-da, keyin yana yaxshi bo'lgandan keyin yechib yuborilgan hayvonday turib ketaveradi yana. Esdan chiqib ketadi bu yoqda, kecha nima bo'luvdim? Alloh ogohlantiruvdi, men tirik qoldim. Endi yana bir o'zimga qaytay o'zligimga degan narsani nasib qilmaydi. Illo aqli bo'lsa, qalbi ochiq odamga bu narsa foyda beradigan narsa. 5-inchisi qo'rqitib, ya'ni oqibatidan qo'rqitish. Ya'ni u kishi aytdiki, "Faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana." Allohning azobi agar kelib qolsa, kim yordam beradi deb qo'rqitish. Mana bu ham ya'ni Allohning azobidan qo'rqitish faqatgina yaxshilikni gapirish bilan ham bo'lmas ekan. Da'vatda qarang, uslubda shu ozgina xabarda ichida butun da'vatning uslublarini kirgiz. Da'vatchi odamda unisi ham bo'lishi kerak, qiziqtirish ham kerak va o'z navbatida qo'rqitish ham kerak. Nasoralar faqat qiziqtiradi. Alloh sizlarni yaxshi ko'radi. Ularning shiori muhabbat. Alloh sizlarni yaxshi ko'radi. Bir gala gunohkorni yig'adi, Alloh sizlarni yaxshi ko'radi, bo'ldi, kechirdi. Boraveringlar. Yana bu hafta keladi, yana pul bersa bo'ldi. Alloh sizlarni yaxshi ko'radi. Alloh azoblaydi bu qilgan ishni deb aytmaydi ular. Bu ya'ni odamlarga tarbiya emas-da bu. Bu faqatgina odamlarga uxlatish u. Ya'ni tarbiya beraman degan odam albatta bu nima qo'rqilinadigan tarafda ham albatta aytish kerak. Keyin da'vatchi odam da'vat qilishda umidini uzmaslik kerak ekan. Mana shu hozirgi biz o'tgan qissalardan ko'ramizki, bu kishi qancha da'vat qildilar, har xil da'vat qilyaptilar. Ey qavmim, bunday qilsalaring, Firavun qasr qur menga dedi, Xomonga aytdi. Men sizlarga mana bu narsadan qo'rqaman dedi. Ya'ni bu bir kunda bo'lib qolgan narsa emas-da bu. Hali qasr necha kunda qurilgan? Demak, bu da'vatchi odam bir necha kun ular bilan mujodala qilgan. Bir necha kun u qasr bitib, undan keyingilargacha ham oxiri Firavun halok bo'lib ketguncha kelyapti bu gap. Mana bundan chiqadiki, da'vat qiladigan odam bular odam bo'lmay ekan, demaslik kerak ekan. Ba'zi odamlar, ba'zi ahli ilmlardan ko'rasiz, xabari bor bo'lgan odamlarni xalqdan umid uzilib qolganligini. Nega yaxshilik tarqatmaysiz desa, foydasi yo'q deydi. Men aytganman bularga necha marta deydi.
endi dedi ana shu bular bularga bu ham kam deb qo'yadi. Azobni kutib yotibdi xuddi Alloh vahiy qilganki bunga endi sen o'tirib turgin bular deb o'zim jazosini beraman degandek. Bu noto'g'ri narsa bu. Rasulullohning siyratlarida biz uchun yaxshi namuna bor. Ertayu kech to'xtamasdan da'vat qilish. Bugun agar uni quloqiga kirmasa ertaga kirar. Sheyx Abu Ishoq hafizahulloh bir gaplari bor. U kishi aytadilar, men deydi shu bir gapni ikkinchi marta takror gapirishni yoqtirmasdim. Faqat yangilikni gapirishga qiziqardim. O'qib yangi narsani odamlarga faqat yangi hikoya aytsam ham yangisini aytaman. Hammasini yangilikda aytaman. Hatto takror gapirgan odamlarni men tanqid ham qilardim. Oldin gapirgan gapini yana gapiryapti deb. Keyin bu uslub xatoligini bildim. Takror gapirish kerak ekan. Meni yonimda yuradigan bir shogirdim bor deydi. Qayerga borsam birga boradi. Bitta gapni bir 4 martalab, 5 martalab bir joyda gapirganman. O'sha gapni keyin bir joyda yana o'shani gapirsam chiqqandan keyin shayx bugun zo'r gapirdingiz, hech bu gapni gapirmagandingiz zo'r gap bo'ldi deb aytayapti. Vaholanki men uni bir necha marta gapirganman deydi. Ya'ni bu deganiki o'sha bolani o'sha paytda qalbi ochiq bo'lgan. Qalbi ochiq bo'lgan. Ya'ni bir narsani odam ochaman deganda, masalan bir toshni ustiga bir narsani qo'yib taq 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 uraversangiz nima bo'ladi? Tosh yoriladi. Bir marta ursangiz, hali urgan narsangiz o'ziga qaytib kelsa, "Yo, bu tosh ekan-ku" deb qaytib ketmaysiz. Uraversangiz, hatto suv tomaversa nima qiladi? O'sha yerda chuqur qilib yuboradi. Buki da'vat ekan hali. Qalblarga mana shunday, ya'ni da'vat xuddi suv tomganday ta'sir qiladi baribir. Mana bu narsa o'sha da'vatchi kishi har xil uslublar bilan da'vat qilishda to'xtamaslik kerak ekan. Ya'ni ham tarhib qilish, ham qo'rqitish, ham qiziqtirish uslublari. Keyin gohida da'vat qiluvchi odam o'tak mutakabbir bir yomon odamga duchor bo'lishi mumkin. Bu aynan bu hikoyadagi Fir'avn oilasidan chiqqan bu mu'min odamni da'vat maydoni. Kim bilan duchor keldi u kishi? Fir'avnday tog'ut bilan. Mana bu paytda hech qanday qo'rqmasdan oshkora, ya'ni hikmat bilan albatta da'vat qilganligini o'zi bir dars. Ya'ni da'vatchi odam yo'q, men qo'rqaman bu bundan. Bu gapirib bo'lmaydi bularda oldida bunaqa narsani. Bir xil odamlar shunchalik odamlarga o'zini tug'yonini ko'rsatib yorgan bo'ladiki, uni oldida yaxshilikni gapirib bo'lmaydi bundan. Mumkin emas gapirish. Aroq ichayotgan bo'lsa, shuni ichmasa bo'lardi, shuni ichmang deya olmaydi uni yonida o'tirgan odamlar. Zino qilayotgan bo'lsa, zino qilma deya olmaydi. Yoki bir yaxshi odamlarni qamab o'ldirib yuborayotgan bo'lsa, shularni o'ldirmasa bo'lardi, bular bechoralarda bir bola chaqasi bor. Bu odam sizlar o'ylaganda ham yomon odam emas deya olmaydi o'shanga. Bahonasi nima edi bu odam? Bu odam juda jabbor bu, yomon bu. O'tta o'zimda ham tagimga suv quyib yuboradi degan qo'rqinch bo'ladi. Mana shu narsada bu mu'min Ali Firavun katta dars bo'ldi. Qo'rqmasdan mana shu narsalarda turib berdi. Mayli balkim o'ldirar o'sha Fir'avn shu da'vatchini agar shu yaxshilikka buyurganligi uchun o'ldirar, lekin bu eng katta shahidlikda oliy maqomi bo'ladi. Ya'ni afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultoni jair. Rasululloh aytganlarki, eng jihodni kattasi zolim podshohni oldida haq kalimasini aytish deganlar. Ko'pincha mana shu da'vatchi odamni oldida chiqadigan haligi mutakabbir odam u atbo'i bor bo'lgan, ya'ni uni ergashganlari bo'lgan bir odam bo'lishi mumkin. Mana bu narsa uni tug'yonga yana ham ziyoda bo'lishiga sabab bo'ladi. Masalan, jamoati katta bo'lgan bir ahli bidat odamlarni oldiga borsa, ani uni oldida u gapirish o'zi bo'lmaydi uni. Ya'ni u qiyin narsa. Abu Bakr al-Ismoiliyni bir qissasi hozir yodim kelib qoldi, shayximiz aytib bergandi shuni. Bu kishi 20 yosh paytida ahli bidatlar bilan tortishib, hammasini burnini yerga ishqab, oxir ular joniga tegib ketganligidan bir kun bir majlisga chaqirgan, u kishi adashib borib qolgan yerga. Borsam deydi, shu majlis to'la ahli bidatlar yiboraman deb qarab o'tirib tanbas degan. Ularning kattasi Abdul Fattah al-Akki degan bir o'sha katta ahli bidatlar kattasi bo'lgan. U odam o'tiribdi ekan degan. Ranglari qizarib ketgan, menga qarab shunday qattiq bo'zarib o'tiribdi degan. Keyin bordim, shunda masjidga kirdim, kirganimdan birdan tahiyati masjidni boshlab yubordim. Xayolimda ketyapti, qanday qilib bu yerdan qutulsam ekan. Hozir bu yerda meni
o'ldirib, mana shu dengiz bor diyonimizda, shu dengizga o'ligim tashlasa kerak. Aniq ishondim, meni hozir bular o'ldiradi-da, shu o'ligimni dengizga tashlaydi sherga deb o'yladim deydi. Namozimda keyin namozimda o'ylab qoldim, bir narsa xayolim kelib ketdi. Xullas, ya'ni bir joyga borganimda masjidga borib, tahiyat masjidi o'qiyotdim. Tahiyat masjidi o'qishimda yonimda ikkita ahli kalomchi bir-biriga gapiryapti ekan, juda asabim buzildi. Shu shaharga kelganimdan shularni gapi quloqimga kirishni boshladi. Yaxshi umadida shu kelganim yana. Ya'ni ahli bidatlarning gapi quloqimga kiryapti hali kelganimdan. Namoz o'qiyotgan o'qishim asnosida men xohlamay turib quloqimga ularning gapi kirib qoldi. Bir-biriga aytayapti ekan. Sen agar bu ilmi kalomchi bilan tortishsang, hech qachon gapni birinchi boshlama. Bu bir. Ikkinchidan savoliga savol bilan javob ber. Savoliga savol bilan javob bersang, u o'zimidan o'zi o'ralashib qoladi degan gapi quloqimga kirib qoldi degan. O'sha keyin boyagi tahiyat masjidi o'qiyapman, o'sha xayolim keldi, keyin Allohdan madad so'radim, bo'ldi, nima bo'lsa bo'ldi endi deb 20 yoshli bola. Keyin o'tirganimdan keyin haligi Abdulbattoh aka gap boshladi degan. Sen Alloh haqida gapiryapsan ekan. Ayyu shay'in huvalloh deb aytdi degan. U Alloh nima u degan? Ayyu shay'in huvalloh. Shunda bu kishi aytganki, endi degan taqsir siz degan katta olim odamsiz, mujtahid odamsiz. Siz istifhom harflarining ichida nima uchun ayyuni tanladingiz degan. Savoliga savol beryapti-da. Endi albatta bu sizdan degan tasodifiy bo'lmaydi. Baribir siz uni hikmat bilan olib kelgan bo'lasiz. Endi u qayda hikmat bor yerda? Masalan, u aniq javob berilmaydi. Shuni degan hikmatini bir tushuntirib bering. Nima uchun ayyu kalimasini ishlatdingiz? Ya'ni ma huvalloh yoki man huvalloh demasdan ayyu shay'in huvalloh deb aytyapsiz. Deganda haligi qizarib turgan odam sarg'ayishni boshladi degan. Keyin o'shanda men fursat qildim. Keyin unga yo'l ochib berish uchun, ham o'zim qutulishim uchun shunday turdimda, endi bu majlisda hozir bu katta majlis, taqsir hozir gap boshlasalar tugamaydi degan. Hozir gap boshlasa bu tugamaydi. Boshqa majlisda mana shuni tushuntirib beradilar sizlarga. Menga uzr dedimda shunday chiqdim degan. Orqamdan to'xta gaplashaylik deb unisi-bunisi gapiryapti. Yo'q, boshqa payt dedim, chiqdim. Oyoq kiyimimni kiyish esimga tushib ketdi degan. Shu ketishda ketdim, oyoq kiyimimni kimlardir olib borib berdi orqamdan degan. O'zimga o'zim hayotdan bashorat berib ketyapman degan. Alhamdulillah qutuldim. Ya'ni da'vatchi odam. Ba'zan mana shunaqangi da'vat qilingan jamoatni ichiga kirib qolishi mumkin. Ya'ni uni urib o'ldirib dengizga otib yuborish ehtimoli ham bo'lishi mumkin. Mana shu ana shu bu mu'min Ali Fir'aun o'shanday yoki undan battar joyda edi. Uni o'ldirib dengizga otib yuborish emas, bu hali bu qutulib ketish emas, bu odam o'sha yerda yashaydi u. U bola chaqasi bor uni, uni o'ziga yarasha hayoti bor uni. Bu odam juda qiyin holatda bo'lganda o'ylasangiz. Lekin mana shu paytdagi holatda Alloh taolo bizga bir madrasa yasab beryaptiki, bu hikoyada ana shunday paytda qanday da'vat qilish uslubini. Ya'ni bo'lib ham atbolari bor bo'lgan bid'atchi bo'lsa, bu juda chuqurlashgan bo'ladi. Agar haqni bilsa ham qayta olmaydi, chunki qaytsa bir umrlik narsasini buzib yuborish kerak bo'ldi. U shogirdlari aytdi, taqsir shu paytgacha bizga quloqimizga nog'ora chertib yurgan ekansiz-da siz, deydi deb o'ylaydi bu. Shuning uchun o'zini anosta zalolatida yana o'sha botqog'ida botaveradi, turib oladi, fujurga o'tadi. Keyin uni bid'atiga chiqaradi, buni yo'qotib yuborish kerak, o'ldirib yuborish kerak, shukib hamma joy buzilib ketdi. Tirrancha kichinagina o'tirib dalil so'rayapti mendan deydi. Ha, kichinami, kattami dalil so'rasa u haqqi u. Nega masalan domla odam bir talaba kelib turib, taqsir mana shu aytgan gapingizga dalil ayting desa achchiq kelish kerak. Ya'ni ularni birinchi siymolaridan biri dalil so'raydi deb aytadi. Mana bu narsa da'vatchi odamda, ya'ni ko'z oldida bo'lish kerak bo'lgan narsalardan. Keyin yana bir muhim narsalardan. Bu 10-chisi chiroyli uslub bilan gapirish. Chiroyli uslub bilan gapirish, ya'ni ya qavm deb gapiryapti-da. Hatto mana shu nimada 6 marta aytgan ekan. Bitta hikoyada o'zi keltirganda ya qavm deb aytgan, ey qavmim deyapti. Meni qavmim deyapti. O kofirlar demayapti. Demak, da'vatchi odamda tili yaxshi bo'lish kerak degan. Da'vat qilyapman ekan deb chiqib olib turib, u haligi dayda odamlarni gapidek gapirish kerak emas-da. Ha desa haqni gapiryapman, men mana shunaqaman men. Haq kelgan paytda men o'zimni bosib tura olmayman. Bu uzr bo'lmaydi da'vatchiga.
Ya'ni da'vat qilayotgan odam majbur tilini yaxshi qilishga. Alloh aytgan va qulu linnasi husna. Odamlarga yaxshi gapiringlar degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam doim chiqqanlarida odamlarni shaxsi bilan gapirmasdilar. Ma balu aqvamin bir odamlar bor, manaqa qilyapti ekan, ba'zi odamlar manaqa qilyapti ekan. O sen paloncha bunday qilding demaganlarda odamning yuziga qarab. Bu narsa, ya'ni odamlarga yaxshi muomala qilish bu da'vatchi uchun buyurilgan narsa. Buni ham mana shu kishini Fir'avn oilasini mu'minidan shu darsda o'rganamiz. Ya'ni bu o'zi Rasulullohning nimasi bu? Uslublari. Bu istuli utammima makarimul axloq. Men makarimul axloqni to'la qilish uchun yuborildim deganlar. Rasulullohning sunnatlari to'la faqat mana shu bilan. Ya'ni eng husnuxuluq odam Rasululloh edilar. Keyin odamlarni targ'ib qilib qiziqtirish. Ya qaumittabi'uni ahdikum sabilar rashad. Menga ergashinglar, sizlarni yaxshi yo'lga ko'rsataman. Deyish, jannatda aytish ularga, jannatda huriyinlar borligi. Bu Qur'on uslubi bu. Aynan da'vatchi odam o'sha da'vat qilinayotgan odamlarni xursand qilish. Ya'ni rusula mubashirin va munzirin. Payg'ambarlarning xislati nima? Mubashir. Birinchisi mubashir. Va ogohlantiradi ham, qo'rqitadi ham. Ya'ni bu bashorat berish, musulmonlarni xursand qilish payg'ambarlarning sifati, eng asosiy sifatlarining bittasi. Ularga jannat borligini aytish kerak. Ya'ni faqatgina bu yomonligini yoqib olish bo'lmaydi da'vatda. Faqat do'zaxda aytaversa hech qanoatlanmaydi. Ba'zi odamlar bor, bu o'qitgan namozlar hech qaysi namoz masga chiqaradi. Xo'sh, sizlar namoz o'qidinglar-da, o'zlaringcha deydi. Namoz bunday bo'lmaydi deydi. Ya'ni yuragingiz ichiga tushib ketadi-da, shuncha qilgan nima bo'ldi endi? Hech nimadan roza tutdilaring endi o'zlaringcha. Ha, mayli-da endi. Roza tutgan bo'lsizlar, lekin roza bunday bo'lmaydi. Hamma narsani zakotingizda ham o'zi ichida shubhasi bor, haromdan topib bergan bo'lsangiz, u umid ham qilmang undan. Ro'zadan umid ham qilmang. Namoz bunaqa bo'lmaydi. Odamlarda faqat va faqat tabini xira qilaverish bu da'vatchining yo'li emas bu. Ya'ni mana bu narsani biz o'rganishimiz mumkinki, bu kishi odamlarni qanchalik xursandchilikka chaqirganligi, jannatga chaqirdi. Sizlarni to'g'ri yo'lga nima qilaman dedi. 12-inchisi da'vat qilayotgan odam, da'vat qilayotgan odam o'sha Fir'avnday, Xomonday, ya'ni mutakabbir odamlarga tushib qolgan paytidagi holatlari. Ya'ni mana shu paytda yoki buni boshqacharoq aytganda, da'vatchini o'ziga g'urur kirib qolmaslik kerak degan. Bu narsa bor narsa, ya'ni da'vatchini o'ziga g'urur kirib qolishi. Men yaxshi da'vat qilyapman yoki atbolari ko'payib ketsa, shuncha odam meni og'zimga qarab o'tiribdi. Falon joyda yomon topib gapirdimdan ekin. Odamlar kim maqtaydi, toza bopladingizniki, unday qildingiz, bunday qildingiz, uni o'zini ko'taradi. Bu narsa aynan Rasululloh aytganlarki, 3 ta narsa bor, salasun muhlikat deganlar. Ya'ni 3 ta narsa bor, halok qiluvchi. Bittasi shuhun muto'. Itoat qilingan baxillik, ya'ni baxillik odamni boshqaradigan bo'lib qolishi. Bir narsani chiqara olmaydi, shunday qisib qolgan hamma narsa o'sha bera olmaydigan darajaga borib qolishi. Ikkinchisi havon muttaba'. Ergashilingan havoi nafs, ya'ni u shariat nususlariga, Qur'on sunnaga ergashmaydi. Faqat havosi nima desa shuni qiladi. Havosi ihson qilsa ihson qiladi. Lekin havosi boshqa yomonlik ketsa yomonlikni qiladi. Kezi kelgan paytda Qur'on sunnaga teskari kelganda yig'ishtirik buningni deydi. O'sha odam kecha odamlarga ihson tarqatib yotgan odam, bugun Qur'on sunna uni havoi nafsiga teskari kelganda yig'ishtir buningni deydi. Mana bu narsa insonni halok qiluvchi narsa. Uchinchisi biz aytmoqchi bo'lgan narsa shu kishi o'zi bilan ajablanishi. Ya'ni da'vatchi odamga o'ziga faxr kirib qolishi. Ba'zan Alloh menga shunday bir narsani berganki, qobiliyatni har qanday odamni jim qilib tashlayman men. Chiqsin, men tortishga kelsin men oldimga. Talashaman, tortishaman, bahslashaman deb o'ziga chaqiraverishda ko'rinadigan narsaki g'urur bor odamda. G'urur bor, ya'ni odam faqir pastak bo'lish kerak. Alloh aytadiki, tilkal jannatul lati nurisu min ibadina man kana taqiyya. Bu jannatni biz taqvodor odamlarga beramiz. Ya'ni tilka darul axiratu naj'aluha lillazina la yuriduna ulwan fil ardi va la fasada. Bu oxirat hovlisini biz yerda oliy bo'lishni xohlamagan odamlarga beramiz. Ibn Taymiya rahimahullohning gaplari bor. Anal mukaddi va ibnul mukaddi kazalika kana abi va jaddi. Men bir bechora miskinman, bechora miskin odamni farzandiman. Otaman, bo'lmam shunaqa bo'lganda deydi. Ota bobolarimizdan boy olim bo'lib kelgan biz hammamiz shu shunaqa bo'lib kelganmiz. Deyishmas, biz bechora odam edik. Hech nimam yo'q edi, hozir ham hech nimam yo'q.
hiç nerge kadir emas ben bir biçara adam ben deyip. Yani şu bu hulq hidayette kabul kılıyor adamlarda kalbi bu. İnsan da kalbi de uşa, cabbarlik hulqu payda buluşu Allah'a sırası, mütekabbirlik payda buluşu, gurur payda buluşu. Bu bulup ham davatçı adamda payda buluşu bu halak kılıyor bir hulq bu. Bu narsan aynen uşa mumin Ali Firavun'da o kişinin kançalik özünü pas alıp ey kavmim deyip gapirishlarida de kuramız. Onun üçüncüsü yani ikide kaldı. Hop. Allah Azze ve Celle'nin isim sıfatlarını aytib davat kılış üslubu. Ve ana ad'ukum ilal azizil gaffar. Men sizlerde azizil gaffarga çakırıyapman deyip durup Allah Subhanahu ve Taala'nın aziz gaffar isimleri bilen davat kılış. Mana bu davatçı için nihayette kereklik üslub bu. Allah'ı aytib, Allah'ın isimlerini tanıştırış, onu şarhlab beriş. Bu narsa juda ham samaralik yo'l bu. Balki eng samaralik yo'l deb bilaman men buni. Allohning ismlarini, sifatlarini tanishtirish xalqqa eng birinchi o'rinda nimani o'rganay desa, Allohni tani. Allohni qanday taniy desa, ism sifatlari orqali tani. Mana bu narsa eng yaxshi uslublardan. Oxirgisi bu Alloh subhanahu va taologa topshirish, tavakkal qilish. Kim Allohga tavakkal qilsa, Alloh unga kifoya qiladi. Mana bu biz suhbatimizning oxirida aytgan narsa va ufawwidu amri ila Alloh innalloha basirun bil ibad. Men ishimni Allohga topshiraman, Alloh o'zi ko'rib turibdi deganda natija nima bo'ldi? Fawaqahullohu sayyiati ma makaru. Ular makr qilgan narsani yomonligidan Alloh uni asradi. Demak, Alloh subhanahu va taologa suyanish bu narsa juda katta xulq bu. Bo'lib ham mu'minlarda ummatan xossatan da'vatchi odamda Allohga suyanish bo'lish kerak. Mana bu narsada insonda jasorat paydo bo'ladi. Haqni gapira oladi keyin. Allohga tavakkal qilgan odam, Allohga suyangan odam, meni orqamda Robbim bor, Alloh himoya qiladi. Men shu Robbimni dinini himoya qilib chiqqan bo'lsam, Alloh meni himoya qilmaydimi? Deb mana bu nimadan, hikoyadan katta bir dars oladi. Haqiqatda shuncha katta tug'yonga ketgan Fir'avonga qarshi chiqib u kishi ochiq oydin gapirib turgan odamni Alloh taolo ularni makrlardan o'zi saqladi. Alloh qanday saqlaydi o'zi biladi. Allohni saqlashi juda ham ko'p. Masalan, Ka'bani qanday saqladi Abrahadan? Hech kimda xayoliga kelmagan narsa. Rasulullohni qanday saqladi? Vallohi asimuka minan nas dedi. Alloh taolo odamlardan sizni saqlaydi degan. Mana bu narsa Alloh subhanahu va taoloning va'dasi, Allohning va'dasi haq. Allohdan so'raymizki, Robbim foydali ilm bersin hammamizga. Inshaalloh Qur'on nuri bilan qalblarimizni nurlantirsin, hayotimizni nurlantirsin. Hayotimizda Qur'on bilan yashab o'tadiganlardan qilsin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatlariga ergashib sahobalarning yo'llarida yashab o'tadigan kishilardan qilsin. Firdavs jannatlarida nabiyinlar, siddiqinlar, shuhada va solihinlar bilan hammamizni birga qilsin. Allohumma amin va sallallohu alayhi va sallam nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in va alhamdulillahi robbil alamin.